Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. Nihoyat xonanda Sevinch Mo'minova ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan o'zi haqida tarqagan video va suratlarga izoh berdi. Xabaringiz bor, yaqin kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda Sevinch Mo'minova ikkinchi bor turmush qurdi sarlohasi ostida videolar tarqaldi va bu suratlarda haqiqatan ham Sevinch Mo'minovaga juda o'xshash qiz aks etgan. Sevinch Mo'minova zo'r TV televideniyasida namoyish etiladigan aldama meni ko'rsatuvida chiqdi va bu mishmishlarga izoh qoldirdi. Hozir bu qizni men deb o'ylaysizlarmi? Turmush o'rtog'im deya javob berdi avvaliga. Keyin esa bu turmush o'rtog'i emasligi. Bir qarashda o'xshaydi, lekin men emasman. Iltimos tinch qo'yinglar. O'zi buni boshlagan bir inson bor ekan. Kecha Qashqadaryoda to'yga bordik va buni boshlagan inson bilan ham tanishdim, deydi Sevinch Mo'minova. O'zimning yaqinlarim, hattoki tanishlarim buni men emasligimni allaqachon bilgan. Turmush qursam, avvalo shou biznes olamidagi vakillarga hamda o'zimning yaqinlarim, tanishlarimga aytmaymanmi, deydi. Suratdagi qiz shifokor, talaba qiz bo'lib, bu aslida men emasman. Haqiqatan ham shifokor turmushga chiqqan va turmush o'rtog'i ham bu suratlarga rozilik bergan. Bizningcha Sevinch Mo'minova ikkinchi bor turmush qurishini butun o'zbek xalqi kutdi, ya'ni baxtli bo'lishini kutdi. Kelajakda bu qizga ham Sevinch Mo'minovaga ham biz kanalimiz nomidan baxt tilab qolamiz.